5 milyon ichida o'sha dostavka nimadir kvadrat minus misonlar bo'ladi. U ham borib o'rnatib berish. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum bizni YouTube'da kuzatayotgan hurmatli yurtdoshlar, musofirdagilar, yaxshimisizlar, omonmisizlar? Akalar, opalar, ukalar, singillar, bugun biz sizlarga Namangan viloyatidan Cho'ja shahridan mana bunday eshiklarni taklif qilamiz. Yangi uy qurayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun, musofirdagi opa-singillar, aka-ukalarimiz uchun. Hozir sizlarga ustakalarimiz bir boshidan mana shu birinchi eshikdan boshlab aylantirib, tushuntirib o'tadi. Materiali qanaqa, nechiga, nechi metr, oy, bo'yi nechi, eni nechi, hammasini aytib bir qator tushuntirib o'tadi. Puliga to'g'ri. Keyin akalarimizni nimasini ustaxonasini sizlarga arentrini aytamiz va ustalarimizni nomerlarini yozib opisaniyaga tagiga videomizni tagiga qo'yib qo'yamiz. Hozir ustakamiz mana bir boshdan shuni tushuntirib mana shu eshikdan boshlaydi aka. Bu eshik nechiga nechi metr bu? Eni nechi, bo'yi nechi aka bu eshik? Bu eshikda eni 3 ellik, balandligi ham 3 ellik. Listlari o'rtacha qalinlikda bo'lgan. Nislari o'rtacha qalinlikda. Profillari 5x3. Hop, yondorlari ham o'sha profilda bo'lgan. 8x6, 8x4 profilda bo'lgan. Juda ham ranglari o'sha Devo kraska. Devo kraska. Anchamchiga ko'chmaydi. Xullas, bir 5 yil, 10 yilgacha ko'chmaydi. Degrun topga qilib sepilgandan keyin. Normalni xullas. Puli qancha buni aka? 5 million aka buni. Buni 5 million puli. Yetkazib berish. Dastlabki hamma narsasi zamovlargacha o'rnashi bilan ichida aka shu 5 million. 5 millionni ichida o'sha dastavka, zamov, pamov, hamma yo'q o'rnashi bilan o'sha 5 millionga tushar ekan aka-ukalar. Endi mana bu keyingisiga o'tamiz. Mana yaqinda mana yaqinda bu kichkina eshigimizni mana qilishibdi. Bu aka bu qanaqa eshik bu? Bu ham shu katta eshik deb. Katta eshik deb o'sha kaletkasida kirib chiqadigan eshik deb. Hozir sepib olib chiqib qo'yishdi. Hozir rangni sepib tayyor qilib olib chiqib qo'yishdi. Qurigandan keyin eshik kalitkasini qo'yib qo'yilar ekan. Mana shu bitta kalitkali eshiklar bor ekan. Masalan 1 metrga 120. 1 metrga 120. Standart shunaqa 120, 150, 2 metrgacha bo'ladi. Ularni kvadrat 400 ming so'mdan bo'ladi. 1 kvadrat metr. Shunaqa yakka eshik qilib qilib berish kvadrat 400 ming so'm. Kvadrat 400 ming so'm. Hozir mana shu necha kvadrat chiqadi? Shu eshigimiz taxminan. Bu eshigimiz 2 kvadrat chiqadi. 2 kvadrat chiqadi bu taxminan. Endi aka usta aka, mana shu keyingi ikkinchi darvozamiz mana o'rtasi gulli darvozamiz mana quyosh rasmi chiqarilgan ekan tepasida. Shu darvozamizni bir tushuntirib o'tsangiz, buni ham eni 3, balandligi 3.40. Hop, buni ham listlari hop, buniki sal barashoqda bo'lgan, 09 tenkada bo'lgan buniki. Profillari 5x3, yondorlari o'sha bular buniki bilan bir xil, 8x4, 8x6da bo'lgan. Demak, bu birinchi darvoza bilan profillari bir xil, faqat yasalishida farqi bor xolos. Rangi ham xuddi boshqacharoq xolos. Demak, sepilgan ranglar ham o'sha Devo kraska, grunt topga holatda sepilgan. Pulu qancha buni shu? 12-4 million aka buni. 12-4 million. Endi ba'zi bir aka opa singillarimizga savol ham tug'ilishi mumkin-da, nimaga buni puli 5 million, buni puli 4 million? Shuni qisqacha tushuntirib o'tib ketsangiz. Hop, buni eni bunga nisbatan kattaroq darvoza, bu 3.5ga 3.5 darvoza, bu 3.40 darvoza. Balandligi ham ozgina kichkina, eni ham ozgina kichkinaligi uchun puli ozgina. Ha, materialda ozgina. Materialda, ha. Uchinchi eshigimizga o'tamiz, hurmatli yurtdoshlar, mana aka-ukalarimiz. Bu uchinchi eshigimiz ham o'ta darajada chiroyli eshik ekan. Bunimiz qancha bu eshigimiz? Hop, bu eshigimiz aka 3.5 million. Buni endi eniga 380, balandligiga 340 buniki ham. 280 buniki eniga. Eniga 280, balandligi 340. 340. Hop, bu yangi fasonda bo'lgan, o'sha tumbali. Yangi fasonda tumbali eshik, eshik ya bu. Eshik, ha. Hop, kraska hamma narsasi shularniki bilan bir xil, lekin kraskasi boshqacharoq buni sal. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi ham Devo, lekin rangida farqi bor xolos. Ha, rangida farq. Hurmatli aka-ukalarimiz, xohlagan agar zakaz bersalaring, xohlagan fasonda, xohlagan turda
sizlerde köngüllerinde kalıp yasa verir. Taşken yedisiyle, taşken yedisiyle, Surxan Darya'ya gelirsiniz. Kaşkadarya'ya gelirsiniz. Kaşkadarya'ya gelirsiniz. Özbekistan boyla dastavka var. Hem Özbekistan boyla hem de vilayetlerde dastavkası var dostlar. Kulu? Kulu 3,5 milyon. 3,5 milyon son kulu. Bu, bunlarla nispeten az yine kişkin arabı. Yani belendi giyem az yine kişkin arabı. Ha, bunlarla nispeten sağlık kişkin arabı. Kişkin arabı. Yine mi bu eşeğimiz götürmez? Bu eşeğimiz... Yine boyu kança bunu? Bunu yine 3,10 belendi 3,5 milyon arabamızda. 3,5'ye 3,10 ha? 3,5'ye 3,10. Devokraske. Devokraske. Listeyin kalında bugün. Bruç liste bugün. Bunu ki? Bruç liste var şey. Ortadan börtüp çıkan listeleri bruç. Bruç. Ama cahil bruç. Profiller 6 getir. Profil 6 getir ha? Yondorlar 3'e 8 getir. 8 getir. Kraskesi değil bu. Kaça diye yapız bunu? Bunu ki hem 4 milyon ki. Bunu ki hem 4 milyon ha? Hoş. Kengi bana bu. Kengi nabattaki eşikimiz. Juda bu chiroyli o'zimga menga yomon yoqdi mana shu ishi. Qancha bu ishi? Xo'p, buniki ham o'sha yana 3,10 balandligi 3,5. Buniki ham o'sha 4,5 million puli. 3,10 2,5 ha? 4,5 puli 4,5. Devo kraska. Profillari 6ga 4. 6ga 4. 3 lista bo'lgan. 1-3 lista. Buni ham aytsa xuddi shunday qilib tayyorlab o'zlari xohlagan rangni sepib beraver. Sepib beraver. Buni yondorlari kelgan. Qanday shvillerda bo'lgan buniki? Ha, shvillerda bo'lgan ha yondori. Yondorlari shvillerda bo'lgan. Xullas buni korobkalari ham cho'tki bir qattiq mustahkam korobkalardan bo'lgan ekan. Endi bu yerda mana bu eshigimiz do'stlar ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bu eshigimiz bu to'g'ridagi eshikdi. Xullas akasi desa ham bo'laveradi aka. Kattalashtirilgan. Kattalashtirilgan variantida. Mana juda chiroyli hashamdor eshiklardan biri ekan bu ham. Qancha deyilyapti bu aka? Bu pul qancha? Bularda ham eni 350, balandligi ham 350. Kvadrat ekan-da, demak. Kvadrat, ha. Bularda ham listlari 1-3. Yonlariga tumba qo'yilgan. Kraskalar toza devo, o'sha 5 million oborib o'rnatib berishlarimiz bilan ichida. Bu ham oborib o'rnatib berishi bilan o'sha 5 million. Zamok hamma narsasi. Zamok hamma narsasi o'sha ichida 5 million ekan. Do'stlar, mana o'zlaring ko'rdinglar, vash cho'tki darvoza ekan. Bu darvozamiz mana qora rangda ekan, ha? Mokrida. Stan. Xullas, bu boyu necha, eni necha? Buni boyu eni 3,55, balandligi 3,50. Xo'p, buni ham listlari qalinda bo'lgan, 1,3-da. Profillari ham qalin. Buni puli 5 million buniki ham, aka, bir xilda manolar bilan. Buniki ham bir xilda. 5 million, ha. O'sha profillari ham, nimalari ham, listlari ham hammasi bir xil razmerda. Pashti mana shu yerda yasalgan hamma darvozamizda do'stlar, list profili hammasi pashti bir xil rangda, bir xil standart svet nimada haligi qalinlikda i svetni xohlagan rangingizda o'zlari yasab, sepib aytgan joylaringda Telegramdan tashlasalaring, o'zlari o'rnatib berishadi akalarimiz. Yana bitta mana yerda bitta kichkina darvozachamiz qolib ketdi, shuni ham aytib qo'ysangiz. Bu 3x3 darvoza aka. 3x3 darvoza. Buni balandligi ham, eni ham 3 kvadrat darvoza bu. Hop, buni puli 3,5 million aka. Listlari ham ushbu darvozalar bilan bir xil. Qalinlikda bo'lgan, profillari ham. Yondori buni kontener svillerda bo'lgan. Kontener svillerda bo'lgan. Endi bir xilgi akukalarimiz bo'lishi mumkin. Balki bundan sal kattaroq darvoza yasatib qoladigan. Yo bo'lmasa yonboshga ochiladigan darvozalar bo'ladi-yu, g'ildirakli. Relsli. O'shundaqa kerak bo'lgan akalar, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun ham shunaqa darvozalar yasab bera olasizlarmi? O'sha qo'yilgan nomerga telefon. O'sha, qo'yilgan nomerga bemalol telefon qilsalaring, o'sha zakiyasiga qarab sizlar qanaqa darvoza xohlasalaring, xuddi o'shundaqa darvozadan do'stlar sizlarni ko'ngildagi qarab, istagidek qilib oborib o'rnatib beriladi. Ustakamiz aytayapti,
istaylaringga ko'ngillaringga qarab o'rnatib berilaveradi. Xuddi qanday desalaring, xuddi o'shanday qiladi. Do'stlar, ular orzon variantlari, bu ro'parada turgan qimmat variantlari aka. Ammo ular? Ha, bular qimmat variantlar. Bular qimmat, bu yog'i orzon variant. Orzon variantlari, bu ham qimmat. Demak, do'stlar, orzon qimmat variantini o'zlaring ko'rdilaring. O'zlaring eshitdilaring. A, bu yoqda ham bor ekan mana. Bu tarafda ham bor ekan mana. Ko'rmayapmiz. Mana bunda chiroyli eshiklar bor ekan mana. Qancha deyilyapti shu buni? 14 million bo'lgan. 14 million so'm. Eni bo'yi qancha? Eniga uchi 40, eniga uchi 40, balandligi uchi 90. Balandligi uchi 90. Listi 18 listda bo'lgan, eng qalinda bo'lgan bu darvozalar qo'l mehnatdan chiqqan bu darvozalar. Ha. Bu darvozalar stampi bosma. Texnika. Texnika asosida. Bular qo'l mehnatdan chiqqan. Ha. Bo'ldi. Profillari ham, listlari ham hamma narsasi qalinda bo'lgan. 14 milliondan agar mabodo brek so'm puli yetmay qolgan bo'lsa, kelishtirib qilib beraverasiz. Beraveraman, ha, shu beriladi. Zamuhlarni o'zingiz qo'yib beraverasiz. Ha, keyingi holatdagi nimamiz? Darvozamiz. Bu yoq bu ham xuddi o'shanday kattalikda darvoza. Jigarrang rangda ekan bu. Xo'p, buni puli 10 million buni puli. Buni puli 10 million. Bu yeniga balandligi 4-15 darvoza. Ha. 10 million kam bor buni ham. Listlari qalinda bo'lgan buni ham, profillari ham qalinda. Yog'ni shvilli. Oddiy abishni fasonda bo'lgan darvoza ekan bu. Aka-ukalarimizga mana bunda nimalarimizda ham stolmi? Kachel. Kachelalarimizda ham yasab bemalol. Kachela, barrel, har xil. Shu temir sohasida qo'ldan kelgan. Xullas, mana shunaqa qildirmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz. Qancha ketkazdi? Kachela, kachela. 3 millionga bittasi. Buni ham olib beraverasizlar. Bor, tashlab beramiz. Mana do'stlar, o'zlaring darvozalarni bir qator ko'rdilaring, bir qator tanishdilaring darvozalar bilan. Ustalarimizni, aka-ukalarimizni nimalarini, nomerlarini, telefon nomerlarini opisaniga yozib qo'yamiz. Hozir sizlarga orientada aytib o'tadi usta akamiz. Usta, o'zingiz aytib o'tasiz. Qayd mana Namangandan kelaverishda o'zingiz orientada aytib qo'ying. Namangandan kelaverishda cho'choq qo'shiga yetmasdan Andijon kelishdi o'ng qo'l tomonda, chap qo'l tomonda. Chap qo'l tarafda. Do'stlar, anu bizda ko'za postimiz anu u yerda turibdi. Ko'rdilaring, Namanganga yetmasdan ko'za postiga yetmasdan chap qo'ldagi o'zimda kelsalaring mana Namangandan kelaverishda chap qo'lda o'zi mana ko'rinib turadi mana. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, albatta bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. O'zingizni, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasiz va albatta like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Keyingi videogacha do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta sizlarga yoqadigan, manzur bo'ladigan videoroliklar qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.